Assalomu alaykum. Hormanglar kanalining obunachilari. Oylarning shohi Ramazonga ham yetishdik. So'nggi yillarda yashash tarzimiz, taomlanishimiz ancha rivojlanib, o'zgarib qolgani rost. Bunday sharoitda inson organizmida zo'riqishlar kelib chiqmasligi uchun nimalar qilish kerak? U ayniqsa pandemiya davrida yashayotganimiz uchun ahamiyat berishimiz lozim bo'lgan muhim jihatlarga ham to'xtalib o'tgan. Ramazon oyiga tayyorgarlik. Parhezshunoslar organizmni har qanday ochlik va parhezga tayyorlagani kabi, aslida Ramazongacha ham nafl roza tutib, parhez qilib, sog'ligimizni tiklab, tayyorgarlik ko'rib olish kerak. Ramazon rozasini tutishdan 2-3 kun avval oshqozonda kislotaviylikni oshiruvchi mahsulotlarni cheklashimiz, ayniqsa to'yib ovqatlanishdan o'zimizni saqlashimiz lozim. Ayrimlar ertadan roza deya 1-2 kun haddan ziyod ko'p va kuchli ovqatlanib olishadi. Va bu jarayon rozaning ilk kunlarida ularning qiynalishiga sabab bo'lishi mumkin. Chunki ichki a'zolar shuncha ovqat yeyilishini kutadi. Ishtaha ochilib, shunga tayyor turadi. Roza tutaman degan odam avvalo ishonch bilan boshlashi kerak. Och yurishga chiday olishingizga ishonsangizgina butun ichki organlaringiz ertalabdan kechgacha yemaslik holatini tushunib, shu sharoitga mos faoliyat yuritadi. Sizning ishonchingiz butun ichki a'zolarga shomgacha och yurishga signaldir. Ishonchning kuchliligi esa farz amalni Allohning roziligi uchun bajarish kerakligini anglab, niyatni to'g'ri qilishga bog'liq. Saharlik. Ertalab uyg'onganimiz hamona dastlab iliq suvga imkon bo'lsa, bir choy qoshiq asal aralashtirib ichib olib, keyin saharlikka tayyorgarlik ko'rilsa, 10-15 daqiqadan so'ng yegan taomimiz suv bilan aralashmaydi va noqulayliklardan qutulamiz. Endi esa saharlik qilish uchun 3 xil eng foydali mahsulotlarni keltirib o'tamiz. Saharlikda imkon qadar tez hazm bo'lmaydigan va yuqori kaloriyaga ega donli mahsulotlarni iste'mol qilish lozim. Bular suli bo'tqasi, shirguruch, mastava shu kabilar. Sut mahsulotlaridan eng avvalo shirchoy, undan tashqari tvorog, qattiq, smetana mahsulotlari bilan kun davomida chanqamasdan yurishimiz kuzatilgan. Asal, arab xurmosi, yong'oq, mayiz, o'rik turshagi, olcha qoqi va boshqa shu kabi quruq mevalar. Yuqoridagi mahsulotlarni saharlik paytida imkon qadar bir-biriga aralashtirmasdan alohida iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Bu kun davomida o'zimizni yaxshi his qilishimizga zamin yaratadi. Qanday mahsulotlarni iste'mol qilishdan tiyilish kerak? Quyidagi mahsulotlar kun davomida chanqab qolishimizga, ichgan suvimiz tanani tezroq tark etishiga sabab bo'lishi mumkin. Yog'li mahsulotlar va yog'li ovqatlar. Me'yordan ortiq achchiq choy, dudlangan go'sht mahsulotlari, kalbasa, sosiska va hokazo. Sho'r mahsulotlar, tuzlama mahsulotlari, kofe va kofeinga boy mahsulotlar. Shakarni haddan ziyod ko'p iste'mol qilish. Barcha notabiiy kimyoviy moddalar aralashtirib tayyorlangan oziq-ovqatlar. Lavr, dafna yaprog'i, namatak mevasi kabi peshob haydovchi damlamalar. Immunitetni oshirish yo'llari. Sog'lom odam roza tutishi uchun immunitetini tushirmaydi, aksincha ko'taradi. Agar holsizlik, kamqonlik va boshqa kasalligingiz bo'lsa, albatta shifokoringiz maslahati bilan yo'l tutishingiz maqsadga muvofiqdir. Iftorlikdan saharlikkacha ovqatlanishingizga qarab quyidagi mahsulotlardan birini qo'shib iste'mol qilsangiz, immunitetingiz oshishiga juda yaxshi foyda qiladi. Oshqovoq urug'i 1 osh qoshiq nonushta bilan birga. Zaytun yog'i 1 osh qoshiq kechqurun yotishdan oldin. Sedana yog'i 1 osh qoshiq kechqurun ovqatdan so'ng. Asal 1 osh qoshiq ertalab suvga qo'shib. Oq karrak urug'i
10 dona iftorlikdan oldin yoki so'ng. Arab xurmosi 4 dona saharlik va iftorlikda. Jida 10 dona saharlikda. Braziliya yong'og'i 1 dona saharlikda. Imbirli choy saharlik va iftorlikda. Dolchinli choy saharlik va iftorlikda. Malinali choy saharlik va iftorlikda. Namatak damlamasi iftorlikda. Zafaron damlamasi haftada 2 marta. Sutkasiga kamida 7 soat uxlab olish kerak. Lekin kunduzi och qorinda uxlashga sharoiti borlar bu uyquni kamida 2 ga ko'paytirib, hisob kitobini olib borishi kerak. Ya'ni kunduzga 1,5-2 soatlik uyqu tunga 4-5 soatning o'rnini bosadi. Bunga sabab oshqozonimiz toza holatda bo'lishidir. Ko'proq peshindan keyin uxlab olish tavsiya qilinadi. Quyosh nuri garchi o'z issig'i bilan qaynasa-da, lekin bizni chiniqtirib, hozirda organizmimiz uchun muhim bo'lgan D vitaminiga to'yintiradi. Tana qurilishimizni mustahkamlaydi. Har kuni ertalabki 15-20 daqiqa sayr bilan quyosh nurida chiniqib olish kerak. Iftorlik. Bu paytga kelib oshqozonimiz va butun sezgi organlarimiz hazm qilish va ta'm sezishga shay turadi. Shu sababli insonning ta'm sezish organlari kerasiga yaxshi ishlaydi. Avval 2 dona xurmo va taxminan 300 ml-gacha iliq yoki uy haroratidagi suv bilan og'iz ochib olamiz yoki suvni kamroq ichib, xol mevalardan yeb olib, so'ngra 10-15 daqiqadan keyin ovqatlanishimiz mumkin. Bu xuddi avtoulovni haydash uchun qizdirib tayyorlashdek, oshqozonimizni ovqat hazm qilishga shay qiladi. Kechki ovqat imkon qadar tez hazm bo'ladigan va yengil bo'lishi lozim va albatta barra salatlar, ko'katlar bilan birga iste'mol qilinishi kerak. Ayniqsa hozirgi holatda suyuq ovqat va barra salatlar qonimizni suyultirishini, aksincha quyuq ovqatlar quyuq qon hosil qilishini unutmasligimiz lozim. Misol uchun jo'jaxo'rozdan sho'rva, 1 yoshga to'lmagan xo'roz. Qo'zi go'shtidan sho'rva, 6 oygacha bo'lgan qo'y bolasi. Qo'zi, uloq sho'rva, sabzavotli dimlama, karam sho'rva, moshxo'rda, mastava. Albatta, ozg'inlar qoni suyuq kishilar tansiq taomlardan iste'mol qilishi mumkin. Kechasi yotishdan 1 soat oldin biror nima tamaddi qilmasdan uxlay olmaslik odati bo'lsa, qattiq, olma va boshqa tez hazm bo'ladigan meva va sabzavotlardan yeb uxlashi mumkin. Zararli odatlar. Saharlikda yaxshi ovqatlanib turib, shartta cho'zilib yotish juda zararli. Bu holat oshqozon ichaklar ish faoliyatini buzib, kun davomida behol yurish yoki shu bilan oshqozonda muammolar kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Kamida saharlikdan 2 soat o'tkazib, keyin uxlash tavsiya etiladi. Og'iz ochganda yaxdek ichimlik bilan chanqoqni bosish ham zararli odat. Kun davomida oshqozon va ichki a'zolar o'zini o'zi davolash bilan band bo'ladi. Va ichki harorat issiq turgan paytda muzdek ichimlik ichish bu xuddi issiq haroratdagi shisha idishga salqin ichimlikni quyib, sindirib qo'yishdek gap. Bu nafaqat ro'zaning shifobaxshlik xususiyatini pasaytiradi, balki iftorlikda yegan ovqatimizning tez hazm bo'lishiga ham to'sqinlik qiladi. Iftorlik vaqti kirganda juda ham ko'p suv ichish odati ham ishtahani bo'g'ib qo'yadi. Natijada yaxshi ovqatlana olmay qolasiz yoki majburan ovqatlanish natijasida ertalabgacha oshqozon damlab yegan narsangiz hazm bo'lmasdan qiynalib yurasiz. Ovqat payti shirinliklar, tort, shokolad, gazlangan ichimliklar qo'shib iste'mol qilish mumkin emas. Bular birga aralashsa, hazm jarayonini sekinlashtirib, bizni qiynab qo'yadi. Shuningdek, notabiiy shirinliklar va shakarli mahsulotlar kun davomida ochlik hissini keltirib chiqarishini unutmang. Ro'zaning yanada shifobaxsh bo'lishini
va Ramazonda tetik yurishni istasangiz, albatta faqat tabiiy yeguliklar va ichimliklar bilan taomlanishni tavsiya qilaman. Faqat tabiiy mahsulotlarni to'g'ri tanlashning eng sodda yo'li har bir mahsulotni yeyishdan oldin o'zingizga savol berishdir. Ramazon ro'zasini tutishni boshlagandan 2-5 kun o'tib, ayrimlarda bosh og'rig'i kuzatiladi. Tabiblar bunga sabab qilib, tanadan zararli toksinlarning tark etishini ko'rsatishgan. Yana qandaydir kasalligingiz bo'lsa, holatga qarab shifokorga murojaat qilishni unutmang. Organizmni zo'riqtirib qo'ymang. E'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'ling va like bosing. Video haqida savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.